bermagan uni bahoa qilib qarg'alib kelishgan uying kuysin deb uy kuyib ketdi mazlumlarchi ilimsiz, savodsiz bo'lgani uchun so'kinib so'kinib chiqib ketadi seni ollohga qo'ydik desinda tamom bo'ladi shu odam olloh karim olloh avf qiladi namoz o'qimagan bo'lsa ro'za tutmagan bo'lsa olloh umid qilamiz chunki kechiruvchi bo'lgan zot olloh taolo ammo bandani haqqini yegan bo'lsangiz Allohga qo'ydim seni desa tamomsiz uzoqqa bormaysiz 1 yil 2 yil yaxshi lekin albatta olasiz jazo Aytdi-ku, dars. <laughs> payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar: azza va va jalla halimun, hayyun, sittirun, yuhibbul Fa idza ahadukum falyastatir." Imom nasoiydan bu hadis kunlarni birida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam bir kishini ochiq joyda yalang'och holda g'usul qilayotganini ko'rdilar va undan norozi bo'ldilar so'ngra minbarga ko'tarilib mana shu hadisini aytdilar albatta alloh taolo halim hayi va siddirdir. hayoni va satrni yaxshi ko'radi agar birortangiz g'usul qilsa o'zini to'sib olsin mana sittir ismi mana shu hadisda zikr qilindi boshqa hadisda imom bayhaqiydan ibn abbos roziyallohu satra albatta alloh taolo sitirdir satrni yaxshi ko'radi sitir degan so'z hali batafsil to'xtaymiz to'suvchi berkituvchi yopuvchi degan ma'no mahluqotlarning ayblarini nuqsonlarini kamchiliklarini berkituvchi yopuvchi degan zot qancha kamchiligimiz bor qancha nuqsonimiz bor qancha aybimiz bor o'zimiz bilamiz shunday bir nuqson kamchiliklarki hatto eng yaqin bo'lgan odamingiz ayolingiz bilmasligi mumkin ammo alloh taolo biladi ana shu aybingizni bilgan ana shundan xabardor bo'lgan robbimiz subhanauva taolo berkitayotganligi uchun birov bilmayapti uni bir nojoyi fe'liniz bor nojo'yi bir amalingiz bor gunohingiz bor xatoyingiz bor doim qilib yurgan hech kim bilmaydi uni siz men puxtalik bilan qilayotganligim uchun ustalik bilan qilayotganligim uchun bekitib qilayotganligim uchun biroq bilmayapti deb o'ylaysiz yo'q agar alloh taolo xohlaganida uyingiz ichida qilgan xato kamchiligingizni alloh taolo shunday oshkor qilib qo'yardiki butun xaloq bilgan bo'lar edi bu alloh taolo shu aybingizni berkitayotganligini belgisi endi shunday aybingiz bo'lib turib Alloh berkitayotgan bo'lsa Allohdan hayo qiling to'xtating bu ishni Mumin kishida bor bo'lish kerak bo'lgan sifatlardan satr ya'ni o'zini xatosini kamchiligini aybini nuqsonini berkitishligi kerak oshkor qilib yurmasligi kerak al-asmaul husna fad'uhu biha. <laughs> musulmon kishi o'zini komillik sifatlari bilan bezashlikka doim urinishli kerak bu degani komil bo'lish kerak degani emas hech kim komil bo'la olmaydi. lekin shu komillikka intilishli kerak bo'ladi banda rahimli bo'lib turib arrohim bo'lgan zotga yaqin bo'lishi mumkin adolatli bo'lib turib al adil bo'lgan robbisiga yaqin bo'lishi mumkin boshqalarni ayblarini berkitib boshqalarni ayblarini yoymasdan berkitib qo'yib turib sittir bo'lgan as sittir bo'lgan robbisiga yaqin bo'lishligi mumkin demak siz bilan biz o'zimizda mana shu komillik sifatlarini paydo qilishlikka intilishligimiz kerak bo'ladi inson yo o'zini aybini kamchiligini yashirib yuradi yoki oshkor qilib sharmanda bo'ladi yo sharmanda bo'lish yo satr sitr taklif o'rtasida bo'ladi inson zotini tabiatiga qaraydigan bo'lsangiz nimani ko'rasiz u boshqalarni sharmanda bo'lganini xabarini eshitishni yaxshi ko'radi boshqalarni ayblarini avratlarini eshitishlik yoyishlik va ularni masxara qilishlik bilan rohatlanayotganligini topasiz qaysi zamonda yashamasin qaysi davrda yashamasin qaysi yurtda yashamasin bu insonda tabiatidagi bor narsa Boshqalarda aybini nuqson kamchiligini eshitib gapirishlikni xohlaydi lekin mana shu boshqalarda aybini bilib qoldingiz yoy yurishigiz birovni kamchiligidan xabardor bo'lib qoldingiz buni tarqatib yurishingiz haqida shariatimizda nima deyilgan yani. Yani shunday bir kamchilikki shu kamchilikda aybni aytsangiz musulmonlarda orasida bir nojo'ya fikrlar nojo'ya tushunchalar paydo bo'ladi musulmonlarni orasida fash munkar yoyiladi olloh taolo nima dedi bu haqida astaydu billahiymon keltirgan kishilar o'rtasida buzuqliklar yoyilishini istaydigan kimsalar uchun dunyoda ham oxiratda ham alamli azob bor siz birovdai aybini bildiz yashirib qo'yishni o'rniga asitir bo'lgan robbigizdan mana shu sifatidan o'zizga ulush olib uni yopib qo'ymasdan siz yoydizmi sizni yoygan shu gapingiz tufayli buzuqlik yoyildimi alloh taolo bunday insonlarga alamli azob bor dunyoda ham oxiratda ham bilasizlar gunohlar bor alloh taolo faqat oxiratga olib qo'yadi uni jazosini gunohlar bor dunyoda berib qo'yadi yana gunohlar bor dunyoda ham beriladi oxiratda ham beriladi dunyoda ham oxiratda ham beriladigan gunohlar ota onaga oq bo'lish odamlarga ki zulm qilish odamlarni haqqini yeyish tuhmat bo'xton qilish eni ana shu dunyoni o'zida oladigan va oxiratda ham jazosi bor bo'lgan gunohlardan bittasi musulmonlarni orasida faxshni yoyilishigini xohlashlik musulmonlarni orasida faxshni yoyilishiga hayotimizdan yoshlar nimani misol qilsak bo'ladi ana shuni o'shani o'shani ijtimoiy tarmoqda prikollar birovni qoqilib ketgani birov yiqilib tushgani birov qandaydir bir xatoga yo'l qo'yib qo'ygani birovni aybini xullas shuning uchun bir birlariga jo'natayotgan narsani qaranglar bu hayriyatda yoyishlikka kiradimi yoki faxsh buzuqlikni yoyishlikka kiradimi ko'proq qaysinisi demak insonni tabiati bor xohishi bor va unga yuklatilgan shariatning taklifotlari bor inson nimalarni xohlaydi uxlashni xohlaydi lekin shariat namoz o'qib turib deydi insonni xohishi tabiati nimani xohlaydi ishlamaslikni xohlaydi lekin shariat taklifot qo'yadi ishla bola chaqangni boq deydi nafsimiz mana nimani edi. o'yin kulgini huzur halovatni faqat bir maishatni lekin shariat nima qiladi taklifotlar qo'yadi insonni xohishda istaklari mayinlari ichida hozirgi biz aytayotgan birovlarni ayblarini kovlash va buni yoyib yurishlik ham bor Insonda tabiatida bor narsa bu endi yani? uni tabiati birovlarni sharmandaligini uyatli holatini qidirishni gapirishni istaydi ammo shariat man qilyapti nafsi kusab nafsi xohlab turgan narsani qilmasligi uchun nafsini jilolab olishligi uchun kishiga mustahkam iymon kerak mustahkam iroda kerak eshitdizmi dedi? yangisini aytadi de hozir E, palonchi haqida eshitdingizmi to'xta menga kerakmi shu meni dunyoviy tijoratimga qandaydir tarbiyamga yoki oxiratim e kerak emas aytmay qo'yver ua deyolmaymiz nаоборот nima turadimi uqiga demak mo'min sifatida siz bilan biz olloh taoloning asitir yopuvchi berkituvchi shu ismidan o'zimizga ulush olishigimiz kerak gapi husullanadi nimani bilsa gapiraveradi birodarlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan mo'min kishi baxil bo'lishi mumkinmi mü? deb so'rashganlarida de. qod yakun ha bo'ladi deganlar mo'min kishi qo'rqoq bo'lishi mumkinmi mü? qod yakun shunaqasi ham bo'ladi ammo mo'min kishi yolg'onchi bo'ladimi deb so'rashganlarida de, yo'q deganlar endi mo'min kishi yolg'onchi bo'lmas ekan yolg'onchi deganda de, shu yolg'onni hunar qilib olgan odamnila tushunmaylik eshitgan gapini tekshirmasdan turib ko'tarib yuradigan odamni ham payg'ambarimiz yolg'onchilar qatoriga qo'shganlar qaytarib aytaman eshitganki narsasini ko'tarib gapirib yuradigan tekshirmasdan haqiqatini bilmasdan odamlar shunday bo'ladigan bo'lsa bularni ham yolg'onchi degan rasululloh aytadilar imom muslimdan bu hadis "Kafa bil an yuhaddisa ma sami'a." eshitganki narsasini ko'tarib gapirib yuradigan odam uchun shu ishi yolg'onchiligiga yetarli guvoh dalil eshitdiz gapiraverasiz eshitdigiz gapiraverasiz bo'ldi yolg'onchilar qatoridasiz yana qanaqa palonchi aytdi deb aytsa ham o'lib ketsin xuddi o'zi ko'rgandek qilib aytadi mana bo'ldi deydi Mana bo'ldi deydi biz o'zimiz ham deymiz ko'p eshitamiz va haligi eshitayotgan odamlar to'xta sen o'sha yerdamiding shu ish bo'lganda desangiz yo'q deydi unda nimaga o'zing ko'rganday de aytyapsan deyolmaymiz o'shang uchun gapiraveradi agar uch to'rt marta o'shaqa tanbeh bersangiz shu odam shu ishdan to'xtaydi ma'qulmi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bizga ta'lim berganlarki bir odam bir gapni gapirib turgan bo'lsa gapirib bo'lib yoki kimidir oyoq tovushini eshitib turib uyoq bu yoqqa qarab qo'ysa shu so'zi omonat bo'ladi garchi omonat sizga shu so'zim demasa ham rasululloh aytadilar abu dovud termiziydan bu hadis jobir abdulloh roziyallohu anhu rivoyat qilgan agar bir kishi gapirib turib uyoq bu yoqqa qarab qo'ysa bas shu so'z omonat bo'ladi mo'min kishidagi ulug' sifatlardan bittasi u birovlarni ayblaridan xabardor bo'lib qolsa o'zi qidirmaydi mobodo xabardor bo'lib qolsa uni yopib qo'yadi berkitib qo'yadi biron marta sizda yoki menda biroda aybini ko'rib turib bilib turib yopib qo'yishlik holati bo'lganmi o'zinglardan so'ranglar biron marta birovni aybini bitta men bildim shuni yopib qo'yganmanmi agar yopib qo'ygan bo'lsangiz ha degan javob topsangiz umid qiling shu amalingizdan ehtimol shu amalingiz jannatga olib kirib ketishiga sabab bo'lar mo'min kishidagi ulug' sifatlardan u boshqalarning ayblaridan xabardor bo'lib qolsa uni berkitib qo'yadi endi boshqalar esa bunaqa emas bir birini aybini poylab yuradi hozirgi kunda birodarlar ko'pchilik ommaviy axborot vositalarini ishi ayni shu emasmi palonchi palonchi yiqilib tushibdi videosi bor palonchi man nima qilayotgan ekan ashula aytayotgan ekan patenkasini tovoni chiqib ketibdi şey, e'tibor beryapsizlarmi o'sha ko'rsatayotgan kanallar yoki bo'lmasam studiyalar qandaydir ko'rsatuvlarda ham narxini qadr qiymatini bilib qo'yinglar nimalarni yoyib yuribdi sharmandalik sharmandalik arab tilida al fodiha deyiladi nima u sharmandalik sharmandalik ayb bo'lgan ayb bo'lgan uyat bo'lgan ish bilan mashg'ul bo'lishlik ayb hisoblangan so'z bilan ish bilan fe'l bilan mashg'ul bo'lishlik axloqiy o'lchovlarga teskari ishni qilishlik jamiyatni shuurlariga aziyat yetkazishlik agar odam alayhissalomdan boshlab qiyomatgacha keladigan odamlarning sharmandaliklarini ko'rib chiqsak uni ikki turligina ekanligini ko'ramiz yo moliy yo jinsiy mana shu ikkita sharmandalik bo'ladi payg'ambarimiz aytyaptilarku agar birortalar g'usul qiladigan bo'lsanglar nima qilib olsin o'zini to'sib olsin to'sib olsin mana jinsiy sharmandalikka fazihalikka nima xullas mo'min kishi mo'min kishi o'zini va boshqalarni ayblarini berkituvchi to'suvchi bo'ladi birov sizga bir o'zini ayoli bilan bo'layotgan muomalasini aytdi bir, bir maslahat so'rab maslahatingizni berdingiz yoping shu yerda masalan boshliqlarga kelib odamlar shikoyat qilib yoki maslahat so'raydigan odamlar yopish kerak agar aytish kerak bo'lsa aqini aytmasdan manaqa holat bo'ldi deb gapirsa bo'laveradi a siptir kalimasini ma'nosi sittir demak to'suvchi yopuvchi berkituvchi bu siyg'ay mubolag'a so'z bu siyg'ay mubolag'a so'zida ham nav ham adad bo'ladi masalan al g'offar desa bu ham mubolag'a siyg'asi alloh taolo eng katta gunohni ham kechiradi va milliardlagan gunohni ham kechiradi bu yerda sanoq ham bor va nima bor turi bor navi bor Sittir ham mana shunday alloh taolo to'sadi berkitadi eng maxfiy bo'lgan gunohlarni ham maxfiy bo'lgan kamchiliklarni ham Alloh taolo yopadi hozir aytib o'tganimizdek alloh taolo sittir bo'lgan zot bandani hech kim bilmaydigan ayblarni ham bekitib yopib qo'yadi lekin taassuf ayrim hamoqat egalari espas odamlar ayrim nodon johil kishilar olloh uni berkitib qo'ygan aybini o'zi chiqib gapirvedi bir paytlar biz deydi ichari deydi o bir o'tirganda ichari deydi endi nima bo'ladi o'zingni aybingni aytdingmi endi qachon seni ko'rsam ichganing esimga kelaveradida odamlar esdan chiqarmaydi qachon ko'z izga ko'rinsa o'sha gunohni nima qilaverasiz olloh yopib qo'ydi birov bilmadimi birodar o'zingni sharmanda qilmagin agar seni aybingni Alloh yopib qo'ygan bo'lsa sen o'zing ochayotgan bo'lsang sen gunohkor bo'layapsan. mana <laughs> u qilgan xatoingiz, gunohingiz yoki nuqson kamchiligingizni hech kimga aytishingiz kerak emas otangizga ham onangizga ham u ustozingizga ham o'qituvchi Alloh berkitdimi gapirmang asarlarda keltiriladi moso alayhissalom zamonlarida yomg'ir yog'may qo'ydi shunda olloh taolodan Musa alayhissalom duo qilib yomg'ir so'radi olloh taolodan javob bo'ldi oranglarda bir gunohkor odam bor shu odam tufayli yomg'ir yog'mayapti shunda Musa alayhissalom qavmiga qarab oramizda bir odam bor ekan gunoh qilayotgan shu odam chiqib ketmasa yomg'ir yog'mas ekan shu odam chiqib ketsin deb xitob qildi hech kim chiqib ketmadi hech kim havni tal qilmadi lekin bir qancha vaqt o'tgandan keyin yomg'ir yog'di shunda alloh taologa muso alayhissalom duo qildi parvardigor kim edi u senga osiylik qilayotgan kishi dedi alloh taolo aytdi ey muso seni so'zingdan ajablanaman u bandamni osiy bo'lib turgan paytda sharmanda qilmay yashirdimu endi tavba qilganidi oshkor qilaymi dedi alloh taolo osiy bandasini ham modamiki o'zini o'zi sharmanda qilmayaptimi nima qilyapti bor shunaqa odamlar bor urug'igizda bor mahallangizda bor jo'rangizda bor poylab yuradi shu bitta xato qilsa ko'tarib chiqib mana shu odam yaxshi odam bo'lmaydi agar birodar siz ham kimidir haqqini qachonlardir yeb qo'yib zulman sizlar shu turli kasb egalari bilan gaplashinglarda muammolarni aytadi mansabingiz bilan qo'rqitdingiz quvvatingiz bilan qo'rqitdingiz agar shunaqa qilib kimnidir haqqini yeb bermasdan chiqib ketgan bo'lsangiz ustalarni uydan chiqarib yuborayotganlarni ko'p eshitamiz uchta usta zo'r qilgan ishni işte. endi pulni <laughs> olishga kelganda man buni mana qilsan mana uni mana qilsan ngli bermay qo'yganlar bor ekan o'sha o'zi yurtda ishlayotgan bizdan borib ishqilayotgan odam uch to'rtta bolalarni olib kelgan ishlatgan katta obъемдгi ishni işte olgan endi qilgandan keyin bolalarga to'lanadigan pul katta bo'lib ketgan bermagan uni bahona qilma qarg'ab kelishgan uying kuysin deb uy kuyib ketdi uy kuyib ketdi shu bilan qutulgan bo'lsa ularni haqqidan oson qutulibdi chunki tikkalab olishi mumkinda uyda agar oxiratga qolib qolgan bo'lsachi shuning uchun uyni ustida ishlayotgan boyvachchalar odam ishlatayotgan işte, prorablar qilayotgan ishini haqqini beringlar u sho'ring qurgur haligi mazlumlarchi ilimsiz, savodsiz bo'lgani uchun so'kinib so'kinib chiqib ketadi seni ollohga qo'ydik desinda tamom bo'ladi shu odam olloh karim olloh avuf qiladi namoz o'qimagan bo'lsa ro'za tutmagan bo'lsa alloh umid qilamiz chunki kechiruvchi bo'lgan zot olloh taolo ammo bandani haqini yegan bo'lsangiz ollohga qo'ydim seni desa tamomsiz uzoqqa bormaysiz bir yil ikki yil yaxshi lekin albatta olasiz jazo aytdikku darsni boshida shunday gunohlar bor alloh taolo faqat oxiratda beradi jazosini shunday gunohlar bor dunyoda ham beradi mana shu dunyoda ham beriladigan jazodan bittasi odamlarga zulm qilishlik kim kimni haqqini bermay qo'ygan bo'lsa uyda suv ishlatib bir o'ylanlar olib borib beringlar Modamiki shu uyda yashamoqchimisiz shu uyda baraka topmoqchimisiz bering Rasullar nima deganlar peshanasidagi terisi qurimasdan turib ber i ishlatgan ijarachi deganlar demak asittir degani birinchi ma'nosi to'sish berkitish yopish yana bir ma'nosi uzoq qilish saqlash payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning zavjay mutoharalaridan osha roziyallohu anho aytadilar bir kuni meni uyimga ikkita qizini yetalab bir ayol kishi keldi va so'randi e, tilamchilik qildi uyda bir dona xurmo bor ekan shu bir dona xurmoni olib chiqib berdilar osha onamiz roziyallohu anh'a. haligi ayol xurmoni olib ikkiga bo'ldida ikkala qo'zini qo'liga tutdi keyin chiqib ketishdi rasululloh huzurimga kirganlarida shu narsani zikr qildim dedilar shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar "Man yaliya min shay'an şey fa ahsana ilayhinna kim Ki mana shu qizlarni ishini ustida bo'lsa ya'ni tarbiya qilishi boqishi a rioya qilishi ishida ustida bo'lib ularga chiroyli muomala qilsa ularga ehson qilsa yaxshilik qilsa shu qizlar bu kishi uchun do'zaxdan to'siq bo'ladi mana <laughs> aytdik kuna shu kishi uchun do'zaxdan to'siq bo'ladi sitr degan so'zni ikkinchi ma'nosi to'siq birodarlar uyimizdachi yetarli ish turibdi ummatni g'amini qilib osmondan kelmasdan qizingizni tarbiya qiling jannatga kirishingizga shu ham kifoya qiladi bolalarni tarbiyasi bilan shug'ullaning qiyomatda shunga javob berasiz ayolingiz farzandlaringiz haqida o'zi sigaret chekar, ummat g'amini gapiradi yerga tushib birodar jannatga olib boradigan ishlar birodarlar o'zimizni uyimizda turibdi uyimizni tuzatmasdan turib tashqariga chiqib gapirishlikka ozgina nima qilaylik insof qilaylik uyataylik chunki mana shu amalni o'zi bittamida ikkitamida uchtamida qiz bolani tarbiya qilib oppoq yuvib tarab tarbiyalab iymon e'tiqodda taqvoda hayoda tarbiyalab balog'atga yetganda o'ziga munosib bo'lgan dindor iymonli taqvoli kishini topib nikohlab uzatar ekan shu qilgan ishi ishaninglar birodarlar jannatga kirishligia ki, kifoya amal bo'lishi mumkin buni va'dasini bizga rasululloh sollallohu alayhi vasallam ve beryaptilar qaranglarda uyimizda turibdi uyimizda turibdi satr ma'nosiga munosib bir qissa payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar bu hadis abu xurrara roziyallohu rivoyat qiladi uni imom Ahmad musnadlarida, buxoriyda termiziyda Kim meni tushida ko'rsa uyg'oqligida ham albatta ko'radi chunki shayton meni suratimga kiraolmaydi dedilar kim tushida payg'ambarimizni ko'rsa rostdan payg'ambarimizni ko'ribdi chunki shayton payg'ambarimizni suratida olmaydi tushimizga endi kim tushida ko'rgan bo'lsa uham ko'radi inshaalloh. 20 asrda mana o'tgan asrda sodir bo'lgan voqe qissa damash xatiblaridan biri tushida rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'rdi rasululloh unga falonchi qo'shningga borib ayt u jannatda mening hamrohim bo'ladi dedilar qanaqa bashorat qanaqa xushxabar haligi kishi uchun haligi hatib uyg'ondida tushidan qattiq ta'sirlandi va rasululloh aytgan haligi qo'shnisini uyiga bordi borib eshigini qoqdi haligi odam chiqdi salom alik bo'ldi xullas hatib aytdiki menda rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan sizga bitta bashorat bor uni aytmayman bir amaligiz borki shu tufayli shu bashorat aytildi shu amalingizni aytmasangiz olloh uchun qilgan bir amalingiz bor shuni aytmasangiz bu bashoratni aytmayman dedi haligi qo'shni unamadi aytishlikka ammo rasulullohdan bashorat deb turibdi xatib ham qistab turib oldi xullas aytadigan bo'ldi uylangandim dedi bir ayolga sovchi qo'yib uylandim menga turmushga chiqqanida besh oylik xonada homilasi bor edi ekan dedi ya'ni benikoh bo'lgan homiyla ana endi shu yani, yerda haydab chiqarib yuborsa sharmanda qilsa haqqi bor lekin bu ayolni oyog'i toyilib haqdan toyilgan ekan meni qo'limda tavba qilishligini xohladim yashirdim aybini berkitdim tug'adigan payti kelganida endi to'rt oydan keyin tug'di turmushga chiqqaniga to'rt oy bo'lib turib tug'ib qo'yyapti doyani uyga olib keldim tunda tug'di tong yotganda haligi bolani qo'limga oldimda jome masjidiga bomdod namoziga kech qolibroq chiqdim hamma namozga turgan imom quloq qoqqan hamma kirib bo'lgan sekin eshik tagiga qo'ydi bolani kirib imomga ergashdi namozni o'qib bo'ldi tashqariga chiqsa odamlar to'planib turibdi nima gap ha birov bolani qo'yib ketdi shunday keldida haligi odam menga beringlar shu bolani men boqib olaman shuni dedi berishdi onasiga olib borib berdi bir mo'min ayolni xatosini kamchiligini oyog'i toyilib ketganligini yashirib qo'ydi rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan qanday bashorat keldi jannatda mening hamrohim bo'ladi ehtimol bitta shu ishiz biror marta men ham bir odamni qilgan shu xato kamchiligini gunohini yashirib qo'yganmanmi deb so'rab ko'raylik agar ha degan javob bo'lsa muborak bo'lsin agar olloh uchun qilgan bo'lsangiz shu amalingizdan umid qiling chunki alloh taolo karim bo'lgan g'ofor bo'lgan zot shu yerda bir ajib narsa bor biz adolatli bo'lishimiz kerakmi kerak emasmi kerak astadubillah albatta olloh adolatli bo'lishlikka va ehsonli bo'lishlikka buyuradi bu ayolni qilgan ishi uchun taloqni berishlik erkak kishi tomonidan adolat bo'larmidi adolat bo'lar edi sharmanda qilib chiqarib sen menga shu gunohingni aytmasdan tekkan ekansan deb turib odamlar orasida sharmanda sharmisol qilishlik adolatdan bo'larmidi adolatdan bo'lar edi lekin oyatni go'zalligini qarang albatta alloh sizlarga adolatli bo'lishni va ehson qilishlikni amr qiladi ayrim ishlar birodarlar adolat bilan emas ehson bilan hal qilinsa nihoyatda go'zal bo'ladi bu kishi nima qilibdi bu kishi nima qilibdi adolat qilibdimi yo'q ehson qilibdi ba'zida oldi berdi muomalalarda adolat qilaman deb turasiz katta muammolarga sabab bo'lib qolishi mumkin shunda ehson qilib qo'ysangiz chiroyliroq hal bo'ladi bo'pti birodar sizni haqqingiz ekan bo'ldi olavering deb qo'yingda u mo'minda uchi uch to'rt kun o'tgandan keyin biladi sizni haqligingizni ollohdan qo'rqadi u siz ehson qilib shoir insonlarga ehson qil qalblarini asir qilasan ko'pincha insonni qalbini ehson asir qiladi yana qaytarib aytaman o'rtamizda bo'layotgan muomalalarda adolatni qoim qilishlik kerak ammo ayrim o'rinlarda ehson qilishlik mana bu kishi ehson qildi kimdan bashorat keldi kimdan bashorat keldi muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamdaalbatta olloh adolatga va ehsonga buyuradi mana shu satr masalasida sitir to'sishlik berkitishlik yopishlik masalasida ayollarga tegishli joyi shuki alloh taolo to'suvchi oilasini ayblarini berkituvchi nuqson kamchiliklarni yopuvchi bo'lgan ayolni maqtaydi mo'min ayol mana shunday bo'ladi ammo uyda bo'layotgan muammolarni ko'chaga ko'tarib chiqayotgan eridan shikoyatni qo'shniga doston qilayotgan uydagi yetishmovchilik muammolarni olib chiqib majlislarda gapirayotgan ayol birodarlar alloh taoloning asitir ismidan o'ziga bir ulush olmagan ayol bir, bir narsaga hayronsanda eridan shikoyat qilib chiqdi nima ular yaxshiroq erni berib qo'yadimi bunga yo uydagi birov muammoda olib chiqdi kamchilikni ular nima shu muammoni hal qilib beradimi o'zi nimaga olib chiqib gapiramiz yapı tashqariga bilasizlarmi birodarlar nima bor shuni orqasida bilamiz bizga bu, bu problemamizni hal qilib qo'ymaydi bilamiz xotinimizni yoki erimizni tuzatib bermaydi nimaga gapiramiz shuni nimaga bo'shashini xohlaymizda matimizni gapirsang nima bo'lasan a yozilganlar aytyapti gapirsang yozilasan ha, <laughs> ha musulmon gapirish şey kerakmi odamlarga yo'q musulmon odam jaynamozda gapiradi robbisiga shu dardini hasratini muammosini mushkulasini kamchiligi nuqson yetishmovchiligini jaynamozda turib robbisiga ya yarim tunda namoz o'qib turib aytadi u dardi qalbida qolmaydi ko'chaga chiqqanda hech qanday muammosi yo'qde zo'r yuraveradi chunki bo'shatib olodida matini endi Allohga qalbini bo'shata olmaydigan Allohga murojaat qilishni bilmaydiganlar odamlarga uydagi kamchiligini kamchiliginiyu yetishmovchiligini doston qiladigan odamlar bo'ladi xulosa birodarlar alloh taolaning mana shu assidtiy ismi bilan shu sifati bilan qulqlanishligimiz kerak bo'ladi mana shu ishimiz bilan umid qilamiz alloh taologa yaqin bo'lishlikni. odamlarni g'iybat qilish degani ham bu ularni sharmanda qilish degani bo'ladi bunday qilishlik musulmon kishiga hargiz to'g'ri kelmaydi aqulqovlihada assalomu As alaykum aka uka opa singillar agar siz rossiyadan kirdi chiqdi qilmoqchi bo'lsangiz quyidagi nomerlarga aloqaga chiqing yuz foiz ishonchli va necha yillik tajribaga ega bo'lgan birodarlarimiz komfort mashinalarida xizmatingizda bo'ladi uyingizdan olib moskvaga metrogacha olib kelib qo'yishadi bizni kanal nomidan chiqsangiz inshaalloh skidkalari bor